Ana, jo'ra, bitta gapda, nima shu issiqda saratonda uylanyapsan? Yur, rasm tushaylik aka. Ayt, hay. Ey, aka. Мороженое olib kel, hech bo'lmasa ichimni muzlatay, bor. Keling, keyin turib olinglar, mana bu yoqqa turib olamiz, qani, qani. Hozir. Ey, bolalar qani? Hammasi mashinada o'tiribdi konditsioner yoqib. Bu issiqda kim yuradi? Ha, Nima bu? Мороженое kelgunimcha erib ketdi-da. Jo'ra, to'g'risini ayt, men qiziqib ketyapman, shu saratonda issiqda nima qilarding uylanib? Uylangim kelmaydimi? Bor, mashinani olib kel. Yuzim terlab ketdi. Man nima qilay? Man art. Yuzing nima yuvoldi? Yuzim yuvganim yo'q, issiqda terlab ketdim. To'g'risini ayt, shu saratonda nima uchun uylanyapsan? Biron bir sabab bordir, men qiziqyapman men. Ey, qisasanmi yo'qmi? Jonimga tegib ketding so'raverib. Bir sababi bordir, uylangandirman shu issiqda. Bo'ldim. Ha? Aka, mana shu konditsionerni eng oxiriga qo'ying. Nimaga? Borgan sari qiziqishim so'nyapti. E, barakalla yigitlar, do'stinglarning to'yini zo'r qilib o'tkazinglar. Jo'ra degan mana unaqa bo'libdi. Xudo xohlasa 5 oydan keyin 5 to'yiga ham kelib xizmat qilib berasizlar. Amaki, adashdingiz. 5 oy emas, 9 oydan keyin demoqchi edingiz a? Yo'q. Bizada 5 oydan keyin. Ha, nima saratonda issiqda uylanyapsan desam javob bermading. A, sho'xlik qilib qo'yibsiz-da, kuyov bola. A? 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 A?